Qizim. Assalomu alaykum. Qizim. Onajonim, sizga. 17 Pro Max. Biz ham quchoqlaylik. Nihoyat iPhone va nihoyat iPhone. Tavba. Oching, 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 oching. Chexollab qo'yib keldik. Hoppa. Ishlating, ishlating. iPhone ishlatishimni imkoniyati bo'lsa ham doim podarkaga, sovg'aga olaman derdim-da. Tavba, lekin sovg'ani kimdan olishimni o'ylaganim yo'q edim. Allohga tavakkal qilib qo'ygandim. Alloh farzandlarimdan berdi. Rahmat. Endi duo qilaysizlar. Ilohim, martabang ulug' bo'lsin, ikkovlaringga ham sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, niyatlaringga yetinglar, ilohim. Faqat huzur halovatlaringni ko'ray. Yaxshi joylardan iymonli, insofli kelinlar, kuyovlar uchrasin. Meni xursand qilsizlar, Alloh hamisha sizlarni xursand qilib yursin. Nima olsalaring, turpoq olsalaring oltin bo'lsin, ilohim. Niyatlaringga yetib yuringlar. Huzur halovatlaringni ko'rish menga nasib. Alloh. Rahmat. Ishlatib ko'ring siz. Chiroyli bo'larkan. Sizga yoqadigan svetidan. Hamma narsa. Man skachat qilib keldim men sizga. Yo'rma, yo'rma. TikTokda hammani olayotganini ko'rib bir ham havasim kelardi-yu, lekin olmayman, nima qilaman, boshqa kamimni qilay deb yurardim. Allohdan so'ravdim, lekin sovg'aga olaman deb. Allohimga osonda. Rahmat. Bolalarim, ilohim, borlaringga shukur. Nima niyat qilgan bo'lsanglar, niyatlaringga yetinglar, ilohim. Ilohim, sizlarni ham farzandlaring mana shunaqa xursand qilib yursin.